Dostlarımız devam edelim. Xalq diplomatiyası, Markezi Osiyoda tinchlik, do'stlik va yaxshi qo'shnichilikni mustahkamlashning muhim omili. O'zbekistonda Shanghay hamkorlik tashkilotining xalq diplomatiyasi markazi, Konrad Adenauer jamg'armasining O'zbekistondagi vakolatxonasi, Markezi Osiyo xalqaro instituti hamkorligida ayni mavzuga bag'ishlangan mintaqaviy konferensiya tashkil etildi. Tadbirda ta'kidlangandek, bugun O'zbekiston mintaqa miqyosida faol tashqi siyosat olib borib, qo'shni davlatlar bilan o'zaro manfaatli aloqalarni rivojlantirmoqda. Konferensiya davomida Markaziy Osiyo davlatlarining xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar doirasidagi ko'p tomonlama hamkorligi ko'rib chiqildi. Shuningdek, mamlakatlardagi xalq diplomatiyasi institutlari o'rtasidagi hamkorlikning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Bizning davlatlarimiz nafaqat yaqin qo'shni, balki bir tilda gaplashuvchi, bir dinga e'tiqod qiluvchi, qardosh xalqlar hisoblanadi. Bugungi ikkita sho'ba yig'ilishida biz xalq diplomatiyasini tinchlik, do'stlik va hamkorlik, yaqin qo'shnichilikni mustahkamlashning muhim omili sifatida muhokama etamiz va shu bilan birgalikda fuqarolik jamiyati institutlarini, jamoat tashkilotlarini o'rtasidagi almashinuvlar, yoshlar, ayollar, diniy birlashmalar o'rtasidagi almashinuvlar bo'yicha yangi taklif loyihalarini ishlab chiqishga harakat qilamiz. Anjumanda taniqli xorijiy va mahalliy ekspertlar bugungi murakkab davrda bunday anjumanning tashkil etilishi Markaziy Osiyo davlatlari bilan do'stlik, o'zaro manfaatlarga va yaxshi qo'shnichilik tamoyillariga asoslangan munosabatlarni rivojlantirishga xizmat qilishini e'tirof etishdi. Shuningdek, mintaqa davlatlari o'rtasidagi munosabatlarning mustahkamlanib borayotganida O'zbekiston tashabbuslari muhim ahamiyat kasb etayotgani qayd etildi. So'nggi yillarda Markaziy Osiyo davlatlari mintaqaviy hamkorlikning yangi modelini shakllantirish yo'lida birgalikda qat'iy qadamlar ishlamoqda. Jahon hamjamiyatida Markaziy Osiyoning ahamiyati va roli oshib bormoqda. Mamlakatlar o'rtasida iqtisodiyot, savdo, transport, logistika, madaniy, gumanitar sohalarda integratsion jarayonlar jadallashmoqda. Bugun biz konferensiya davomida milliy madaniy markazlar, fuqarolik jamiyati institutlari, nodavlat notijorat tashkilotlar o'rtasida aloqalar qamrovini kengaytirish, xorijlik vatandoshlar bilan hamkorlikni yanada rivojlantirish bo'yicha kelishuvlarga erishdik. Forum doirasida Shanghay hamkorlik tashkiloti xalq diplomatiyasi markazi va Qozog'iston fuqarolik alyansi, O'zbekiston volontyorlari assotsiatsiyasi o'rtasida hamkorlik memorandumlari imzolandi.